Bundan 2 oy oldin ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand shahrining Bog'bonlar mahallasida yashovchi kelin o'z joniga qasd qilgan haqida xabarlar tarqalgan edi. Samarqand viloyat prokuraturasi mazkur holat yuzasidan rasmiy izoh berib, voqea 2022-yilning 24-iyun kuni sodir bo'lganini ma'lum qilgan. Bosh prokuratura axborot xizmati rahbari esa mazkur holat bo'yicha o'zini o'zi o'ldirish darajasiga yetkazish moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilganini ochiqlagan edi. Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida bir oiladan 2 kelin o'z joniga qasd qilgani bo'yicha sud jarayoni boshlandi. Sud hay'ati birinchi navbatda bundan 4 yil oldin o'zini osib o'ldirgan marhumaning onasi tomonidan aytilgan gaplarni eshitdi. Qizi juda odobli, axloqli. Men o'qituvchi bo'lganim uchun ozgina o'qituvchi tarafdan tarbiya berganman. Hattoki tushgan joyida butun mahallasi bu naqa kelin bu mahallada yo'q edi deb 100 martalab aytishdi. Shu darajada aqlli, odobli, shu darajada idrokli. U hech qachon o'ziga o'zini osishga nima qilmas edi. U juda ham nimasi baland qiz edi, shijoatli qiz edi. Marhumaning ota-uyiga hech qachon yolg'iz kelmasligiga sabab nima ekanligi hammani birdek qiziqtirdi. Bizlarga ortiqcha gap gapira olmas edi. Bizlarni uyimizga kelsa, yo'lda narigi betda yaqin turamiz. Uyimizga kelsa, yo eri bilan, yo qaynopasi bilan, yo qaynopasining qizchasi bilan hech qachon bizlarga ortiqcha gap gapira olmardi qizim. Shu darajada qoplab bo'lgan edilar ko'ngini. Bizlar uni ichini dardini bilmaydik. Biz marhumaning onasini eshitar ekanmiz, aslida kelishmovchiliklar to'ydan oldin boshlanganligini bildik. Hali turmushga chiqmasdan turib 2-3 marta qizini tutib urgan. Qaynonasi, bo'lajak qaynona o'zi kelib menga shu gapni aytgan. O'zi lichda aytdi. "Men seni qizingni tutib ham urdim" dedi. "Qizing" dedi, "quloq solmayapti" dedi. Ana shu o'zining qaynonasining gapi bu. Mushtifar ona ko'zda yosh bilan qizining vafotini esladi. Bir burda turdoqda katta qilasiz u. Birovni puliga berasiz u. U uni jonidan mahrum qilsin u. O'zida aybdor deb his qilmasin. Bu qanday gap? Nahotki boshqa hammani farzandi bor-ku. Men hech dushmanimga mana shu narsani ravo ko'rmayman. Baylini qizim yotgan bo'lsaydi, bayli chaqaloq qilganda bo'lsaydi, yo boshim qurib ketganda. Nima uchun sotpa solmadi? Bir kun oldin o'limidan bir kun oldin qizimni ko'ray. Kelin vafot etgandan so'ng marhumani qaynonasi ruhiy kasallikda ayblagan ekan. Mayli, mani qizim tentak bo'lsin, vos-vos bo'lsin. Ikkinchisi ham tentakmi? Men qizimni nomini oqlamoqchiman. U tentak emas, u jinniy ham emas. U o'zini oson osmaydi. Sudda marhumaning otasiga ham so'z berildi. Men urush janjali ustiga chiqqanim yo'q, lekin qizimni men ko'rgan edim, kelgan edi, ketgan edi, ko'kargan joylarini ko'rgan edim. Men onasiga aytdim, onasiga, "Qara, men bilan gaplash, ayol kishi bilan men gaplashmayman, erkak odam." Oiladagi 2 kelinning turmush o'rtog'i hozirda panjara ortida. Marhuma Aziza Yusupova vafotidan so'ng o'z joniga qasd qilish deb yopilgan ish 2 kelin o'ksiz ichi vafot etgandan so'ng qayta ochildi. Sud hali hamon davom etmoqda.